Voy qizim, tinchlikmi? Ne kelding? Oyi, erim mani uydan haydab yubordi. Bu yoqqa kelchi, qani o'tirchi. Hammasini boshidan gapirib ber, nima gap? Qaynonam bilan qaynotamni xizmatini ko'rib charchab ketdim. Uyda umuman ish tugamaydi. Jonimga tegib ketdi. Erimga shu narsani tushuntirib aytsam, mani tushunmasdan uydan haydab yubordi. Kelin, nimadir tomog'im qahrab ketdi. Issiq choy damlang. Nima, man sizga choy damlab berishim kerak, oyijon? Man sizni xizmatingizni qilishga majbur emasman. Choy kerak bo'lsa, tomog'ingiz qahragan bo'lsa, mana, bemalol choy damlab ichib olishingiz mumkin. Man faqat erimni xizmatini qilaman. Erim aytsa, qilib berishim mumkin. Ye, kenayi, tilingiz chiqib qolibdimi? Singiljon, qaynona qaynotani xizmatini qilmaslik sizga mumkinu manga mumkin emasmi? Man majbur emasman oyingizlarni xizmatini qilishga. Tinchlikmi? Aka, kenayimni ja erkalatib yuboribsizmi? Tillari chiqib, oyimga xizmat qilmayman deyaptilar. Qizim, keling, to'g'ri aytyapti. Keling ham mani xizmatimni qilishga majbur emas, lekin fazilatli ayol qaynona bilan qaynotasini xizmatini qilishdan hech qachon bosh tortmaydi. Ering yolg'iz farzand bo'lsa, qaysi erkakka yoqadi ota onasini yolg'iz tashlab ketish? O'g'lim, san mani tashlab ketgan bo'larmiding? Yo'q, oyi. Man sizni tashlab qayoqqa ketaman? Ko'rdingmi? Akang ham bu narsani xohlamaydi. Qara qizim, san qaynona bilan qaynotaga xizmat qilishdan bosh tortganing ozgina vaqt ichida keling orqali manga qaytyapti. Ertaga sanga bolalaringdan qaytadi. Nima, san qishloqdagi kelinlarga o'xshab ertalab 3-4dan turib non yopyapsanmi, sigir sog'yapsanmi, o'choqda ovqat qilyapsanmi, ketmonda dala chopyapsanmi? Qiladigan ishing shu qaynona qaynotangni xizmatini qilib, oldiga issiq ovqatini qo'yib, duosini olishku. Shu ham sanga malol kelyaptimi, qizim? Qizim, mani xizmatlarimni qilish sizga malol kelyaptimi? Manga sizni, adajonni xizmatlarini qilish hech qachon malol kelmagan. Bu savobku. Man shunchaki Azizani aqlini kirgizib qo'ymoqchi edim. Aziza, men bor uzr. Baraka toping, qizim. Ko'rdingmi keliningni odobini? Bizani xizmatimizni qilib, biror joyi kamayib qolgani yo'q. O'g'lim, seni ozgina vaqt bizanikida mehmon bo'lib o'tirib tursin-de, keyin darrov uyga olib borib qo'ygan. Yoshlik qilib qo'yib singlim deb kuyovimdan uzr so'rab qo'ygan. Xo'p, oyi. Uyat.